oldini olish yo'nalishida xalqaro hamkorlik loyihalari amalga oshirilmoqda. Ochig'i bugun cho'l yaylov chorvachiligi va uning asosiy yem-xashak bazasi bo'lgan bepoyon yaylov maydonlari e'tiborga har qachongidan-da muhtoj. Mutaxassislarning fikricha, millionlab gektar yaylov maydonlarida tabiiy yem-xashak o'simliklari butunlay yo'qolish arafasida. Ana shunday murakkab sharoitda mavjud muammolar yechimiga qaratilgan davlatimiz rahbarining 2021-yil 8-iyuldagi respublikada mavjud yaylovlardan unumli foydalanish, ipak va junni qayta ishlashni qo'llab-quvvatlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori sohada ishlashning yangi mexanizmlarini belgilab berdi. Unga ko'ra, yaylovlar hosildorligini oshirish, yaylov o'simliklari urug'chiligini yo'lga qo'yish, respublika hududlarining tabiiy iqlim sharoitlariga mos keladigan ozuqabob o'simliklar yetishtirishga qat'iy kirishilmoqda. O'zbekistonning qarib yarim maydoni, ya'ni 21 million gektar maydon bu tabiiy yaylovlardan tashkil topgan. Yaylovlar masalasiga qaratilgan keyingi strategik qadam tashlandi. Bu qadam shundan iboratki, shu kunga qadar yaylovlarni boshqarishga mas'ul bo'lgan, yaylovlar boshqaruvini bir muvofiqlashtiradigan, bir tizimga soladigan vakolatli davlat organi mavjud emas edi. Prezidentimizning qarorlari bilan ipakchilik va jun sanoatini rivojlantirish qo'mitasiga asos solindi. Va respublikamizdagi katta yaylov maydonlari mana shu qo'mitaning tasarrufiga o'tkazildi. Gap amaliy ishlar haqida borar ekan, respublika ipakchilik va jun sanoatini rivojlantirish qo'mitasi tomonidan bu borada xalqaro hamkorlik doirasida ilgari surilayotgan tashabbuslarni aytish o'rinli. Xususan, hududlardagi ayrim degradatsiyaga uchragan yaylovlar holatini yaxshilash, ushbu yo'nalishdagi mutaxassislar malakasini oshirish, cho'l yaylovlardan barqaror foydalanish va ekologik jihatdan qayta tiklash maqsadida Germaniyaning Zuko Foundation tabiatni muhofaza qilish fondi bilan hamkorlik memorandumi imzolangan va ushbu hujjat doirasida ishlar davom ettirilyapti. Мы обсуждали вопрос. Biz tashkilotlar bilan qanday ishlash, ushbu soha rivoji uchun imkoniyatlardan foydalanishning zarur jihatlarini muhokama qildik. Xulosalar albatta yakunda umumlashtiriladi va yaylov hududlaridagi mavjud har qanday xavf-xatarlarni bartaraf etishning muhim yo'nalishlari belgilab olinadi. Xususan, moliyaviy manbalardan samarali foydalanishning mexanizmlarini ishlab chiqish ham ko'zda tutilgan. Texnologik va institutsional qarorlarni o'zida ifoda etgan umumiy hujjat tayyorlanmoqda. Mazkur loyiha yaylov yerlarini muhofaza qilishning muhim masalalar yechimiga qaratilgani bilan ahamiyatlidir. Yaylovlarning degradatsiyasi chorvachilikni rivojlantirish va atrof muhitni muhofaza qilishga jiddiy ta'sir ko'rsatadi. Xalqaro ilmiy amaliy seminarda ana shunday global xavf-xatarlarni oldini olishning bugungi kundagi zarurati va ahamiyati tushuntirildi. Germaniyaning Mikhail Zuko fondi vakiliman 2 kundan beri O'zbekistondagi olimlar, jumladan Samarqand davlat universiteti olimlari va O'zbekiston ipakchilik va jun sanoatini rivojlantirish qo'mitasi vakillari bilan hamkorlikda yaylov ekotizimlarini qayta tiklashga qaratilgan loyihani tayyorlash va uni NAMA xalqaro moliya dasturiga taqdim etish ustida samarali ish olib bormoqdamiz. Mazkur xalqaro dasturning maqsadi iqlim o'zgarishi oqibatlarini yumshatishga qaratilgan loyihalarni moliyalashtirishdan iborat. Ushbu tayyorlanayotgan loyiha O'zbekiston hukumati tomonidan har tomonlama qo'llab-quvvatlanmoqda. Loyihani tayyorlash jarayoniga nufuzli xalqaro tashkilotlar, jumladan Germaniyaning Greifswald universiteti va Mikhail Zukov fondi, shuningdek, Birlashgan Millatlar tashkilotining oziq-ovqat dasturi mutaxassislari, malakali mahalliy olimlar jalb qilingan. So'nggi yillarda O'zbekiston hukumati tomonidan yaylov masalalariga katta e'tibor qaratilayotganligi juda quvonarli hol. Qolaversa, O'zbekiston hukumati keyingi yillarda iqlim o'zgarishi oqibatlarini yumshatish bo'yicha ham o'z oldiga katta maqsad va vazifalarni qo'ygan. Biz ushbu vazifalarni amalga oshirishga o'z hissasini qo'shadigan bu loyihaning xalqaro moliya institutlari tomonidan moliyalashtirilishining tarafdorimiz. Hozirda ipakchilik va jun sanoatini rivojlantirish qo'mitasi tasarrufida jami 17 million 416 ming gektar yaylov yer maydonlari mavjud bo'lib, shundan o'rtacha 8 million 360 ming gektari turli darajada degradatsiyaga uchragan yaylov maydonlari hisoblanadi. Yaylovlardagi mavjud quduqlarni, shuningdek, suv tortish uchun nasos stantsiyalarini yangidan qurish va mavjudlarni qayta tiklash bo'yicha byudjetdan 20 milliard subsidiya mablag'lari ajratilgan. Shuningdek, qorako'lchilik klasterlariga yaylovlardan samarali foydalanish, ularning holatini yomonlashib ketishiga yo'l qo'yilmaslik va innovatsion yondashuvlar qo'llagan holda mayda shoxli nasldor mollarni ko'paytirish majburiyati yuklatilgan. Buning uchun klasterlarimiz tomonidan 2021-yilda o'zida 175 ta loyiha amalga oshirilgan bo'lib, shundan 26 tasi donador omiqda yem ishlab chiqaruvchi korxonalar tashkil qilingan. Yaylovlarni degradatsiyadan chiqarish, ularning hosildorligini oshirish, geobotanik tadqiqotlar o'tkazish bu katta mablag'larni talab etadi. Shu borada qo'mita tomonidan keng qamrovli ishlar amalga oshirilyapti.
Mana Zuk fondi bilan hamkorlikda 100 million dollarlik xalqaro donorlik mablag'larini jalb qilish yuzasidan loyiha tayyorlanmoqda. Yaylovlar degradatsiyasining asosiy sabablari almashilib boqishni tashkil etilmaganligiga, zagon usulidan foydalanishning yo'lga qo'yilmaganligi hamda yil mavsumining qanday kelishini hisobga olmaganligiga bevosita bog'liq. Degradatsiya oqibatida yaylovlarning hosildorligi keskin pasayadi. O'simliklar biyoximikligini va chorva mollari oziqa bazasining kamayishiga sabab bo'ladi. Bu holatning oldini olish va bartaraf etishda esa o'tkazilayotgan bu kabi xalqaro ilmiy amaliy seminarlar va erishilayotgan bugungidek natijalar yaxshi samara beradi.